Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Akalar, bugun biz Namangan tumani Kosonsoy Tergachi qo'y bozoridamiz. Akalar, xudo xolasa bittadan like-ni bosib, kanalimiz yangi obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, mana bunaqa chiroyli qilib obzor qilishga harakat qilamiz. Akalar, xudo xolasa hafta kuniga bugun juma 2025-yil 14-noyabr. Videomizni oxirigacha ko'rib turing, bozorda narx navolari bilan tanishtirib berishga harakat qilamiz. Kelamiz degan akalarimiz mana shu bozorga kelishaversin. Kosonsoy Tergachi qo'y bozori. Qirg'izdan mana shu yerda optim narxlarda tushadi mana. Qo'ylar ko'p. Bemalol kelaverasizlar akalar mana. Like bosib, qo'llab, quvvatlab turasizlar akalar. Xudo xolasa mana. Odam govjun hali nima deydi? O'ta ko'p qo'y chiqadi akalar. Buga eng kuchli bozor mana shu bozor desa ham bo'laveradi mana. Qo'ylar ko'ryapsizlarmi akalar? Eng arzon qo'y bozori akalar mana, arzon qo'y bozori. YouTube kanalimizga obuna bo'lib, like bosasizlar akalar mana. Chiroyli qilib hozir narxlarni yoritib berishga harakat qilamiz akalar. Like bosish esdan chiqmasa akalar. Bo'lmasam videolarimizni boshladik. Mana. Trenddagi sovliqlar ham deyman qarang. Mashalloh. Sovliqda lekin zo'rlar. Nech puldan deyapsizlar bu sovliqlarni? 5,5. 5,5 milliondan bo'g'oz. Bo'g'ozmi axir? 50-50 mi? 50-50. Mana. Bo'g'oz 50-50 deyapti. Mana. Sovliqda lekin zo'rlar. Nomer qoldiramizmi yo'qmi? Sotyapsizmi? Bo'l, tamom. Mana. Bemalol. Mana. Puchma, qo'chqor hammasidan bor ekan bu yerda. Optim baho bo'lyapti ekan. Savdo bo'layotgan joydan chiroyli qilib hozir obzor qilishga harakat qilamiz. Mana. Katta sog'liq bozori chiqardi ekan mana. Mana. Savdo kam akalar, nimagadir uni ko'ryapsizlar mana. Savdo kam. Yirik-yirik sovuqlar ko'p. Nechidan savdo bo'lyapti? 31.25 dan. 31.25 dan mana sovliqlar. Yo'q, kesuv, klientlar. Azam. O, aka. Mana. 3 million 100 dan savdo bo'lyapti. Yana tagi serapa bundan ko'p a? 80 ta bor uydan. Nomerda ayting bo'pti. 99. 99lik. 130 130 2.24. 24 24. Qirg'izdan o'zlari to'g'rab tushadilar akalar. Mana shu nomerga telefon qilsalaring, Telegram orqali bog'lanib sizga video qilib tashlab beraveradilar. Bemalol mana. Birinchi qo'l o'zlari. So'liqlarni qarang akalar mana. Mana. Nechidan deyapsizlar bularni? 6 milliondan kami bor menimcha. So'liqda lekin kattalar ekan. Nomer qoldiramizmi yo'qmi? Ayting. 97lik. 97lik. 371 371 41 45. 41 45 ga akalar aloqa chiqarasiz mana. Telefon qilsa Telegramdan video qilib tashlab beraverasizmi? Aha. Bemalol akalar mana. Bular 5 milliondan ko'p. Bular 5 milliondan. Bo'g'iz. Hammasi bo'g'oz akalar 5 milliondan kami bor ekan bular. Bemalol aloqa 5 milliondan. 5 milliondan kami bor ekan. Mana bemalol aloqa chiqarasizlar. Tergachi qo'y bozorida narxlar o'ta arzon. Mana akalar. O, chiqardi qarang. Bular olindimi? Nechi pul bo'ldi? 8 million 800 ga mana bitta ina bola, bitta bo'g'oz shekilli. 8 million 800 ga olindi. Mana. Nechi pul Odil aka? 3 million. Bering. Bu piqilab tur ekan. 3 million akalar mana. Deb tur ekan mana. Bozorni ko'ryapsizlar akalar, katta bozor akalar mana. De ko'ringda, o'ta katta bozor akalar. Bemalol kelamiz degan akalarimizga tavsiya qilaveramiz. Yirik bozor. Mana. Sekin narxlar bilan tanishtirishga harakat qilaveramiz akalar. Sizlar like-ni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Mana. Nechi puldan aka bu qo'zilar? Nechi puldan? Video ketyapti. Video ketayotgan bo'lsa qo'zilar 2,5 da. 2 million 500 da. 2 million 500 da. Qo'chqori ham sog'lig'i. Qo'chqori ham sog'lig'i ham. Optimig'a ya. Optimig'a. Tanlab olsa kelishiladi. Nomerda ayting. 94lik. 94lik. 563 563 39 93. 39 93. Uy qayerda? Uy qayerda? Tepaqo'rg'on arzonchilar mahallasi. Bo'ldi, Tepaqo'rg'on arzonchi. Xonobodda emasmi aka? Xonobodda emasmi aka? Yutuqqa chiqqanni ijolat qilasizmi? Mana aka. Nechi pul aka bu qo'y? 4,5. Nomerda ayting bo'pti. Sotib yuborasiz, bo'ldi mana. Tamom. Kela mana yirik bozor, kelaverasizlar bemalol. Mana akalar. Qo'yda legendalari mana shu yerda. Buni qarang. Mashalloh. Mana. Legenda. Hammasi nechi puldan sotib bo'lyapti? Hammasi. Nechi puldan savdo bo'lyapti hammasi? Nechi puldan savdo bo'lyapti? Shu savdo bo'lyapti shekilli-ku. Ha, ular maydalayapti. Maydalayaptimi? 10 milliondan deyapsizlarmi? 10 milliondan deyapti. Akalar mana shu oldi. Legendarni solib. 16 da nima kelasiz? 68 dan. Oybek. Zom Sulubek hammasiga. 68. Atog'an. Do'ppili bola. Qanday yaxshi? 4 million berasiz puldan, oyog'i og'rida. Hozir ko'rinishini to'xtatamiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab kelamiz, kelamiz. Bitta so'rang.